Toshkent viloyatining Toshkent tumanidagi Istiqlol olmalari deb nomlangan, mas'uliyati cheklangan jamiyatning mana bu olmalari Surateki Umarovga tegishli bo'lib, mening bog'im ko'rsatuv ijodkorlari tomonidan ko'p yillardan buyon kuzatib kelinadi. Chunki bu olma navi quyidagi mutaxassis olimlar tomonidan intiklar uslubda payvand qilinib, o'ziga xos ravishda parvarishlab kelinmoqda. Hozir biz sizlarni ushbu mutaxassislarning fikr mulohazalari bilan tanishtiramiz. Abdurazak aka, mana shu intiklar uslubda rivojlanayotgan, o'sayotgan shu daraxtlar qaysi toifaga kiradi? Yarim pakanagami yoki pakana payvand takdagi olmalargami? Bu olmalar xususida 2011 yildan beri biz izlanish olib boramiz. Maqsadimiz olmani bo'yini pasaytirish, uni tez hosilga kirgizish. Bu olmani yaratishda intiklarni usulda yaratilgan kuchli payvandagi pakana o'suvchi payvandagi o'rtaga bo'g'iz qo'yib, keyin ustiga sort ulaganmiz. Mana hozir o'zingiz ko'zingiz bilan guvoh bo'lib turibsiz. Hozir bu yil 9-yilga ketyapti. Bundan 2 yil oldin sovuq urib ketib qoldi. Sovuq urib ketganining hisobiga sal olmamiz ko'proq o'sdi. Hosil bo'lmaganligi uchun. Mana bu yil hosilimiz nihoyatda yaxshi. Buni pakana bo'ylik olmaga kirgizsak bo'ladi. Maqsadimiz kichkina yerdan unumli foydalanish. Asosan bu yerda tog' oldi hududlariga sho'rlangan, chala sho'rlangan, suv kam joylarga mo'ljallab qilingan bu ko'chat. Bu ko'chatning bo'yi qancha bo'lish kerak va ekkanda oralarini qancha ekish kerak deb ayta olasiz? Yangi bog' tashkil qilinadigan bog'bonlarga 2 tur ekilgan bu yerda. Sxema bo'yicha 1250 tadan daraxt ketgan gektarimizga. Mana hosilni ham ko'rib turibsiz. O'rtacha har bitta daraximizda 100 kilo hosil turibdi. O'rtacha bu. Endi shundan bir hozir ayrim sabablarga ko'ra buni agrotexnikasini mukammal darajada obor olganimiz yo'q. Buni mukammal darajada obor olganimiz yo'q, buni taqal olganimiz yo'q. O'sh buni 50% ni olib tashlashimiz kerak edi. O'sh ayrim sabablarga shu qila olganimiz yo'q. Shunda ham hozir 50 tonna 60 tonnani ustida turibdi bu mahsulotimiz. Abdurazak aka, pakana payvand turdagi olma daraxtiga kiradi deyapsiz-da. Pakana payvand turda kirgan bilan bo'yi ancha baland bo'lib qolganda, bo'yi qancha bo'lish kerak risoladagidek? Masalan, 100 kilodan bir daraxt hosil beradi deyapsiz. Mana pakana payvanddagi daraxtning 100 kilolab hosil berishi bu bir juda quvonarli holat. Mana shu hosillar ham daraxtning o'z bag'rida yaqin joylashganda shu ko'tarib turishlari, holatlari sinib ketmagan, birontasi zo'riqib shoxi egilib qolmagan. Bunga shakl berish usullari qanday uslubda qo'llanilgan va qanday uslubda olib borilgan? Maqsadimiz daraxt bo'yini pasaytirish bo'lgani uchun pakana bo'lgandan keyin u o'zidan tezroq nasl qoldiradi. Har qanday ekan o'zidan tezroq nasl qoldirishga harakat qiladi. Shuning uchun ham hozir imkon qadar yana biza bo'g'izini yana boshqa o'zimizda xulosalarimiz bor, yana izlanishda davom etamiz. Agarda hosilga keladigan bo'lsa, bu kesis uslubiga bog'liq. Mana qarangki, hamma hosil kurtak shoxlarini biz ichkarida joylashtirganmiz. Ichkarida joylashtirgandan ichkarida simmetrichni joylashganmiz. Shuning uchun ham hech qanaqa bunga sim kerak emas, bag'as ustalba kerak emas. O'zini o'zi ko'tarib turibdi. Va barglarning orasida hosil ko'rinmayapti. Bekinib ham turibdi. Qarang, qanchalik bu iqtisodiy jihatdan samaradorligi kuchli buni. Hozir mana 8 yil mobaynida endi ayrim sabablarga ko'ra to'liq o'g'it bera olganimiz yo'q buni tegidan. Asosan bargidan ishladik, mikroelementlar bilan. Agarda o'g'it berilib, buni 100% agrotexnikasini qilinsa, juda ham maqsadga muvofiq bog' bo'ladi. Hozir shuncha hosilimiz bo'lgan bilan baribir bog'da ko'nimiz to'q emas, chunki oxiriga yetkazib agrotexnikani qila olganimiz yo'q. Buni ham to'g'ri tushuntirishimiz kerak. Lekin bitta narsa isbotini topdi tajribamizda: iqtisodiy samaradorligi juda ham kuchli buni. Chunki
tog'li hududlarda tuproq unumdorligi qatlami yuqa qatlamlarda bu ko'chatimiz juda ham samaradorligi kuchli. 100% unga kafolat bera olamiz. Mana şu bizde ko'rib turgan bog'bonlarimizga ma'lumot uchun aytib qo'ymoqchimiz. Bu bog' Toshkent viloyatining Toshkent tumanida joylashgan. Hozir sentyabr oyining 1-10 kunligida tasvirga olayapmiz. Mana olmalar pishibdi. Bu olmalar o'zi qaysi paytda pishatgan va uzoq turish muddatlari qanday bo'ladi? Shular haqida ham qisqagina fikr bildirsa. Bu yil o'zingizning xabaringiz bor. Nihoyatda issiq keldi. Yani. Ayniqsa Toshkent hududida juda ham issiq. 45 gradusdan ko'tarilib ketsa, mana ko'rib turibsiz, bironta olmani oftob urgani yo'q. Yo'q. Bu o'sha sistema obreskamiz bir vaqtida o'sha suvni yetkazib bera olganimizdan. Ikkinchisi bo'lsa, uchinchisi ildiz qismi nihoyatda uzun buni, nihoyatda uzun. Shuni hisobiga ham shu holatda hozir ko'rgan holatingizda turibdi. Mana texnik davrda o'zi temperatura pastroq kelsa, golden olmamizni pişiş davri bu 10 sentyabrlarga to'g'ri keladi. Bu yil bir hafta qoldirdik. Jeromin sortimiz ham xuddi shunaqa. Bu ham bir hafta oldin. Lekin bu yerda yana bitta hozir yengil turibdi. Toshkent hududida bu issiqda bunaqa rang olishi bu juda katta baho. Endi turish saqlanish muddatiga kelinadigan bo'lsa, bu xolodilnikimizga juda ham katta bog'liq bo'ladi. 2 gradus bilan 3 gradus o'rtasida saqlansa 85'dan 95% geçe namligi muttasıl bosa bemalol mart ayı geçe tura oladı. Fakat bu uşa saklaşı doğru texnologiyası. Hala dinliği opkırı otkende, opkırıştan oldu, meyvanı soğutup, tabii soğutup, kegin sekin sekin kotarı borulışı bu yaxşı bula. O uyağı cüdem kotta texnologiyatı seyem bula. Teknik piştan ötüp ketip olsa, harkanda meyva deyem, saqlanish muddatida azgina salbiy ta'siri bo'ladi. Salbiy ta'sir. Buni juda ham ehtiyotlik bilan saqlashga to'g'ri keladi. Abdurazzoq aka, buni ildizini juda chuqur ketadi deyapsiz. Chuqur ketadigan bo'lsa, bu o'q ildizmi yoki patak ildizmi yoki o'q ildiz? O'q ildizi. O'q ildiz juda ham kuchli ildiz bu. Demak, buni qanday joylarga ekishni tavsiya qilasiz? Lalmi joylarga ham eksa bog' bo'ladimi? Bizda lalmi joylar juda ko'pda. Yoki qanday joyda bo'lish kerak? O'zi aslida suvi mo'l joyda bog' yaxshi bo'ladi. Lekin imkonsiz bo'lib qolganda qanday joylarga tavsiya qilasiz? Lalmi joylarda ham qilsa bo'ladimi? Lalmi joyga bu olmani tavsiya qila olmaymiz. Lalmida umuman suv bo'lmaydi, botir aka. Suv bo'lmaydi u narsa. Endi suv kam joylarga qilsak bo'ladi. Yiliga hech bo'lmasa 4-5 marta bu suv ichish kerak. Lekin tog' oldi zonalariga qilsak, tog' oldi zonalarida salqinlik bo'ladi, biroz salqin bo'ladi. Tuproq qatlami yuqa bo'ladi juda. Nari borsa 15-20 sm tuproq qatlami bo'ladi. Undan keyin tosh. Lekin shotga eksiz juda ham zo'r bo'ladi. Ana endi bu yerda sxemasini ko'rib turibsiz. Hosil har yili bersa, bu unaqa o'sib ketmaydi. Uni o'sha shakl berib, masalan, to'g'ri shakl berilsa, bolaligidan to'g'ri shakl berilsa, maqsadga muvofiq ishli bo'ladi. Va hozir orasiga texnikada ishlov berish qiyinlashib qolmaganmi? Mana shu orasi juda yaqinlik qilmaydimi? Endi sizlarniki birinchi tajriba sifatida o'tkazyapsizlar. Balki bundan kengroq ekish kerakmi sizni tavsiyalaringiz? Mana shu amaliyotdan kelib chiqqan holda nimalarni tavsiya qilasiz? Agar tog' oldi hududlariga bo'lsa, bemalol mana shu 2-4 sxemada qilsa bo'ladi. Texnika ham kiradi. Hozir mini texnikalar juda ham ko'p. Texnika ham kiradi. Yerim unumdorligi anaqa samaradorlik oshadi. Chunki tejamkorlik. Maksimalni ishlatamiz u yerni. Maksimalni ishlatganingizdan keyin suv ham maksimalni ekonom bo'ladi. Hozirgi paytda albatta suvni iqtisod qilishimiz kerak. Suv bo'lar bo'lmasga qilishga haqqimiz yo'q. Hozirgi davrda. Chunki bu o'zidan o'zi bo'lib qoladigan narsa emas. Chunki 1 gektarga juda ham katta suv miqdori ketadi. Shuning uchun ularni hisobga olganda qisqa yomon bo'lmaydi. Mana yerdan unumli foydalanish kerak. Kichkintay yerdan katta
mahsulot olishimizga harakat qilishimiz kerak. U har qanday ekimda ham. Abdurazzaq aka, men aytayapsiz, buning ildizi o'qildiz deyapsiz. Demak, mana shunday o'qildizli, mana shunday intikliar uslubida tashkil qilingan bog'larni sug'orishni qanday uslubda sug'organ ma'qul? Buni ham tomchilatib sug'orish mumkinmi? Tomchilatib sug'orish mumkin. Faqat tomchilatib sug'orishganda ham o'shini o'zining suv miqdori bor. Suv miqdori sal ko'proq talab qiladi. Agarda kamroq qilsak, o'sha tuprog'i nam yetgan joyidagacha ishlab qoladi. Keyingi ildiz ishlamasligi mumkin. Ha. Shuning uchun ham bu narsani tog' oldi hududlarga duvab biz. Endi yana bizada oqisi sug'orish ko'proq tavsiya qilasiz. Tavsiya qilamiz. Endi yana bizada bir muammo bor ediki, o'rtaga qo'yilgan M9 stavkamiz shuncha hosilni ko'tara oladimi, ko'tara olmaydimi degan bu maqsad bo'ludi. Aha. Mana hozir 100% bizga garantiya beramiz, ko'taradi. Mana kafolat bera olasiz. Kafolat beraman. Bir xil daraxtlarimiz 200 kilo tepasida turibdi. Ko'ryapsizmi? Chunki M9 payvandagimiz juda ham murt payvandak. U bir pasda sinib ketadigan payvand. Ha, intensiv bolada mana ko'pida ko'rasiz, talba qo'yadi, to'rqatib beradi, sim beradi. Shunda ham sinadi. Mana hozir bu yerda hech qanaqa sinayotgan joyi yo'q. Endi shu tajribadan kelib chiqqan holda bu daraxtlarni o'zi qanday joylarga ekish kerak? Tog'li joylargami, tekisliklargami, cho'llarga ham bo'ladimi? Tog'li joylarga, tog' oldi joylarga, adirliklar, adirliklarga ekilsa bo'ladi. Unda ham sortlarni tanlay bilishimiz kerak. Masalan, tog' oldiga ertaki olmani ekib qo'ysangiz, erta yaxshi pishadi, yaxshi bo'ladi, bo'ladi. Lekin iqtisodiy samaradorligi bo'lmaydi. Chunki ertaki olma bu yerda pishib ancha o'zini anaq qo'yadi. Shuning uchun kuzgi olmalarni, ham pishish davriga e'tibor berib qilishimiz kerak. Bozor iqtisodiyotida kelib chiqqan holatda qilishimiz kerak. Ko'r-ko'rona hamma narsani xabar urib tushmaydi emas. Shundagina bir maqsadga muvofiq ish bo'ladi. Abdulla aka, mana shu yoshligidan intikliar uslubida payvand qilinib voyaga yetgan shu olmaning shunday hosildorlikka ega bo'lishida qanday omillar sabab bo'ldi? Shular haqida tomoshabinlarga bosqichma-bosqich bir ilmiy fikrlaringiz bilan isbotlab bersangiz. Endi Botir aka buni bu bog'ni, bu ko'chatlarni yaratishda biz asosan O'zbekistonning iqlim sharoitidan kelib chiqqan holda tog', tog' oldi zonalari, keyin unumdorligi past bo'lgan sho'rlangan, yer osti suvi yaqin bo'lgan har xil yerlar bor. Ana o'sha joylarda intensiv tipidagi bog' yaratish maqsadida bu ko'chatni biz yaratganmiz. Buni asosiy anaqa biz o'simlikni o'zining biologiyasidan foydalanganmiz. Ya'ni bizda bu yerda ildiz kuchli o'suvchi, haliga urug'dan chiqqan kuchli o'sadigan payvandak. Keyin u niholiga, o'shani niholiga biz M9 payvandagini payvand qilamiz. Keyin M9ni o'stirib, u niholiga, M9 niholiga navni payvand qilamiz. Boshqa navni. Navni asosiy mana masalan, mana jeremin bo'lsa, jereminni payvand qilamiz, golden delishisi. Va hokazo. Xohlagan sortingizni navni payvand qilsa bo'ladi. Endi bu yerda asosan biz buni biologik xususiyatidan, ya'ni mana ildiz kuchli bo'lsa-da mana intensiv bog'larda M9 payvandagida o'sganda asosiy so'ruvchi ildizlar 0-60 santimetrda joylashadi. Va bizni iqlim sharoitimizda, bizni tuprog'imizning unumdorligi unga oziqa yetkazib berishga qiynaladi. Bu qo'shimcha tadbirlarni yuzaga keltiradi. Ya'ni o'g'itlash, qo'shimcha har xil go'ng solish, chirindi solish unumdorligini ko'tarishni talab qiladi. Biz o'shaning uchun mana urug'idan foydalanganmiz. Olma urug'ini ekib, uni ildizi chuqur ketadi. Keyin o'tda skelet shoxlar bo'ladi. Ya'ni asosiy ona shoxlar bo'ladi ildiz degan. Ular yerdan mahkam, yer bilan mahkam jipslashadi. O'shaning uchun barcha bizning turpoq sharoitimizda, iqlim sharoitimizda yaxshi o'sadi. Ana unga biz
M9'ni payvan qilganimizdan keyin u bo'g'iz bo'lib 20 santimetr uni nihollı 20 santimetr balandligiga biz nav payvan qilganmiz. O'sha 20 santimetr bu ko'chatni intensiv holatga aylantiradi. Ya'ni bu xuddi intensiv ko'chatda mana masalan shu bog'da 2-yilda yılda ekkanimizni 2-yilligida yılligida hosil gullab daraxtlar hosil bergan. Chunki sizlar yetishtirgan bu daraxt 3 eng sara daraxtdan birikuvidan hosil bo'lgan daraxtlarda. Bu asosiy anaqasi. Lekin bundan ham asosiy narsasi bizda o'zimizda iqlimlashgan mana nihaldan biz yovvoyi olmani urug'idan ekamiz. Endi M9imiz ham o'zimizda rayonlashgan. Bizda ancha 50-60 yildan beri o'sib kelayotgan, sinalgan payvand tagidan olib bunga yildiz bo'g'iz qo'ydik. Endi nav albatta bu da endi navni golden delicious bo'ladigan bo'lsa u hozir bir 40 yildan beri rayonlashgan. Boshqa olmalarni ham o'zimizni iqlim sharoitimizda yaxshi o'sayotgan olmalarni xohlaganimizni biz ana qilishimiz mumkin, payvan qilishimiz mumkin. Mana bu olma Toshkent tumanida turibdi joylashgan. Buni qanday joylarga ekish kerak tavsiya qilasiz? Mana mana shu golden mana misol uchun mana jeromin. Jeromin O'zbekistonni qaysi hududida masalan Red Delicious, Royal Red Delicious, Star Crimson, Qizil Delicious'larni guruhi yaxshi o'sayotgan bo'lsa, qaysi hududda? O'shalarni barchasiga biz tavsiya qilishimiz mumkin. Chunki bu o'shani kloni, ya'ni duragayi. O'shani duragayi. O'shaning uchun bu o'sha ona navlar qatta yaxshi bo'lsa, bu ham bemalol rivojlanib ketadi. Abdulla aka, mana shu olmalarni siz 3 xil navni sinab ko'rganman deyapsiz. Boshqa navlarni ham shularga payvand qilib ko'paytirsa bo'ladimi? Bu usulda xohlagan navingizni o'stirsangiz bo'ladi. Mana biz misol uchun nokta, keyin gilosda ham ozgina o'sha tajriba qilayotganimizda yonida ozgina qilganmiz. Unda ham natija yaxshi bergan. Juda ham yaxshi bergan. Mana hozir mana shoptollarda ham qilsa bo'ladi, o'riklarda ham qilsa bo'ladi. Buni hamma anaqada bu kombinatsiyani hammasida qilib ko'rsa bo'lsa bo'ladi, ya? Qo'llasa bo'ladi. Lekin o'sha kombinatsiyalarni qo'llayotganda payvand taglarini biologik xususiyatlarini inobatga olish kerak. Haqiqatan ham hamkorlikda hikmat ko'p. Bog'bon Surat aka, tadqiqotchi olimlar Abdurazzoq aka va Abdulla akalarning ijodiy hamkorligi mana shu olma bog'i timsolida o'z hosilasini namoyish etdi. Demak, dehqonchilik sohasida ham xuddi Surat aka Umarovdek ilmiylikka tayangan holda ish olib borsak, ko'zlangan natijalarga erishamiz.